Xo'p, buyurtma asosida yasalgan нержавейка li Hommon titan pechkalar. Bular barchasi universal va bu razmerimiz bunga nisbatan ancha kattaroq bo'lgan. Ya'ni razmerimiz uzunligi 90, 45 ga 45. Bu standartidan narxi o'zgaradi. Standartdan agar tashqi kattaroq qildirsangiz. Bundan tashqari, aytib o'tganimizdek, maxsus orqa tomonda agar toshxona bo'lsa, qo'shimcha mana kazerolik yullik qilib beramiz. Lazer ishdan tashkil qilingan. Bunga alohida narxiga 300 ming so'm pul qo'shiladi. Narxini bilmoqchi bo'lganlar kommentariyada plyus belgisini qoldiraverasizlar. Bularda narxlari bir xil, bir raqamini, ya'ni нержавейка dan pechkani. Agar kattaroq razmerda qildirmoqchi bo'lsanglar, narxi ikki raqamini, agar котельный, ya'ni B4 200 kvadrat joyni isitadigan котёл narxini bilmoqchi bo'lsanglar, uch raqamni qoldirsanglar, men sizlarga ma'lumot tashlab beraman. Salomat bo'lasizlar.